Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed as-sadiq al-va'dil amin. Allahümme la ilme lana illa ma'allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ma yanfa'una ve anfa'na bima'allamtena ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a. Ve arinal batila batilan ve rzuqna jitinaba. وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته bugundan boshlab Qur'on Karimning ayrim suralarini tafsirini ko'rishni boshlaymiz. Hujurot surasidan boshlaymiz. Qisqagina va bu sura Hujurot, hujralar deb nomlanadi. Bu surani yana bitta nomi Odob surasi deyiladi. Musulmon kishini tabiatida, vujudida bo'lish kerak bo'lgan odoblar haqida so'z ketadi. Bismillahirrohmanirrohim. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadayillahi va rasulihi wattaqulloh innalloha samiun alim. Birinchi oyat. Ey mu'minlar, sizlar Alloh va uning payg'ambari oldida qadam bosmanglar. Ya'ni Alloh va payg'ambarini iznisiz biror so'zni gapirmanglar, biror qadam bosmanglar, biror ishni qilmanglar. Va Allohdan qo'rqinglar. Albatta Alloh eshitguvchi, bilguvchidir. Bugungi asosiy suhbatimizning mazmuni mana shu birinchi oyat haqida bo'ladi. Hammamizga ma'lum, birodarlar, islomda aqida bor, ibodat bor, muomala bor, odob bor. Bu surada zikr qilingan odoblar har bitta musulmonda bo'lishligi shart. Robbisi bilan bo'ladigan odobi, payg'ambari bilan bo'ladigan odobi, o'zini musulmon birodarlari bilan bo'ladigan odobi. Bu birinchi oyat yana aqidaga ham aloqasi bor. Alloh va rasulidan avval bir qadam bosib yormanglar. Kishi koinotga qarab turib Robbisini taniydi. Uni hikmati, azamati, ulug'ligini taniydi. Rahmatini, adolatini ko'radi. Va Robbisini kalomi bilan bahs munoqasha qilishlik mumkin emasligini tushunadi. Mo'min uchun Alloh va rasulining so'zi keltirilganda taslim bo'lishidan boshqa chora yo'q. Muhokama qilmaydi, fikrini bildirmaydi. Agar kim shunday qilsa, Alloh va rasulidan o'tib bir qadam bosib yoribdi. Shu so'zni ko'p qaytaramiz. Alloh va rasulidan o'tib bir qadam bosib yoribdi. Mo'min odam oyatlarni o'qir ekan sinamaydi. Oyatlar haqida gumon qilmaydi. Agar Robbisini oyatlarini, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini bahs maydoniga olib kelayotgan bo'lsa, demak, bu kishida iymonni yo'qligini bildiradi bu narsa. Sami'na va ato'na. Eshitdik, itoat qildik deydi kim? Mo'min musulmon kishilar. Qur'oni Karim va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnati mutahharasi bergan yechim ne to'g'ri demasdan, Alloh va rasulining hukm yechimiga teskari bo'lgan yechimlarni ham to'g'ri deyotgan odam Allohni tanimabdi. Endi unaqa deganim bilan bizni zamonimizga to'g'ri kelmaydi dedimi? Alloh saqlasin, bu odam Allohni tanimabdi. U odam bolasi yozgan qonuni 20 yil ishlab 21-yil problemasi chiqadi. Har yili qonunni yangilash bor, o'zgartirish ish bor, chunki nuqsonli edi u. Demak, bu sura musulmon kishini Alloh taolo bilan bo'ladigan odobi haqida so'z yuritadi. Kim Allohni yechimidan ko'ra boshqa yechimni to'g'ri deydigan bo'lsa, Allohni tanimabdi bu odam. Shariat berayotgan yechim bizga to'g'ri keladimi, yo'qmi deb o'ylanayotgan bo'lsa, demak bu kishi Allohni tanimabdi. Agar biron bir mushkila bor, islom hal qila olmadi uni, ammo odam bolasi chiqargan qonun hal qildi degan fikrda bo'lsa bir odam, bu odam ham Allohni tanimabdi. Yuragi bir kasal odamni tasavvur qiling. Oldida bir kuchli kardiolog turibdi. Kardiolog aytdi unga, uni ko'rib bo'lganidan keyin, tashxis qilib bo'lgandan keyin, siz yurmang iloji bo'lsa. Iloji bo'lsa gapirmang ham. Yuragingizga og'ir keladi. Yuragingiz to'xtab qolishi mumkin dedi. Desa shu kasalda oldida birga kelgan o'rtog'i savodsiz aytyapti, aytaveradi deyapti. Naborot harakat qil. Harakat qil. Harakat qilsang foydasi bor dedi. Mana aytingchi, bu
tabibni oldida bu savodsiz odamni gapirishligi nima deyiladi? Bu tabibni bilmabdi kimligini. Bu dardni nimaligini tushunmabdi. Bu tabibni oldida bir qadam oldiga bosib olibdi. Yuradi, gapiradi, nima oladi? O'ladi. O'ladi. Kim Qur'on va payg'ambarimizning so'ziga xilof yo'l tutgan bo'lsa hayotida, demak Alloh va Rasulining oldida bir qadam oldiga bosib olibdi. Bir kasal tabibni oldiga bordida, kirdi. Tabib uni ko'rganidan keyin kasal aytdi. Men aptekaga borib hozir falon-falon dorini olaman, falon-falon qilib davolanaman dedi. Tabib nima dedi? Nima dedi tabib? Ha nima keldingiz u meni oldimga bo'lmasam dedi. Biladigan bo'lsangiz nima qilasiz meni vaqtim olib dedi. Mo'minmizmi? Alloh va Rasulining hukmi turgan paytda biz o'zimizni fikrlarimizni bildirishimiz mumkin emas. Aks holda hozir aytyapmiz, Alloh va Rasulidan bir qadam nima qilibmiz? Oldiga bosib yuboribmiz. Agar Allohning kalomini, payg'ambarning so'zini o'zimizning ilmimizga, tajribamizga, tushunchalarimizga taqqoslayotgan bo'lsak, juda ham katta xato qilibmiz. Biz kimmiz, birodarlar? Biz kimmiz? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam gapirayotgan gaplari Robbisi tomonidan yuborilayotgan vahiy. Allohning kalomida, birodarlar, adashlik, botil, nohaqlik bo'lmaydi. Unda ixtilof yo'q, zaiflik yo'q, bironta qarama-qarshilik yo'q. Odam bolasi har qancha ilmli bo'lmasin, har qancha tajribali bo'lmasin, har qancha uzoq umr ko'rgan bo'lmasin, u maxluq. Maxluqni hamma yo'g'i cheklangan. Umri ham, quvvati ham, moli ham, ilmi ham. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadayillahi va rasulih. Ey mu'minlar, sizlar Alloh va uning payg'ambari oldida, ya'ni u ikkisining iznisiz biron so'zga yoki ishga qadam bosmanglar. O'zi mu'min odam qanaqa bo'ladi? Allohning so'zi turganda qanday bo'lishlik kerak? Mavqifi. Astaydu billah. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allohu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Alloh va uning payg'ambari bir ishni hukm qilgan, buyurgan vaqtida biron mu'min va mu'mina uchun Allohning hukmini qo'shib o'z ishlarida ixtiyor qilishi joiz emasdir. Ramazon keldi, roza tut deb Alloh buyurdi. Tutsammikin, tutmasammikin? Saratonda bo'lib qoldi-da. Alloh taolo aytdi, bir yil to'lganda nisob yetgan bo'lsa zakotni ber dedi. Desa, bersammikin? Yo, krizis bo'lyapti-a. Mu'min odamda ixtiyor bo'lmaydi. Mu'min odam eshitdim, itoat qildim deyishlik kerak. Agar o'zini fikrini muqaddam qilsa, Allohdan bir qadam oldiga qadam bosibdi. Bir muslima tabibadan so'rashdi. Ko'p xotinlik haqida fikringiz qanday? Haliga tabiba aytdiki, Alloh Qur'onda muboh qilib qo'ygan narsa ish ustida meni fikrim bo'lish kerakmi dedi. Mana haqiqiy mu'minaning javobi. Alloh ruxsat berib qo'ygan narsa ustida meni fikrim bo'lish kerakmi? Yana qaytarib aytaman, Alloh va payg'ambarning so'zi turganda mu'min taslim bo'ladi xolos. Fikrini bildirmaydi. Fikrini bildirmaydi. Aytdim-ku, asosiy gap shu haqida bo'ladi bugun. Alloh va Rasulidan bir qadam nima qilsiz? Ilgarilab ketibsiz, bosib boribsiz. Masalan, riba masalasi bor. Alloh taolo ochiqdan ochiq aytib qo'yibdi. Yamhaqullohu riba va yurbis sadaqat. Alloh taolo sutxo'rlikni foydasini yo'q qiladi, sadaqalarni foydasini ziyoda qiladi. Pul bor, uni aylantirish kerak. Pul topish kerak, daromad qilishlik kerak. Yaxshi, bu bor, qilish kerak shunaqa. Xo'p, qanday qilsa to'g'ri bo'ladi? Shunda inson o'zini noqis aqli bilan eng zo'r yo'li deydi, protsentga berish ekan deydi. Berasan ekan, ishlamaysan ekan, surov kelganda pulni olasan ekan, zo'r ekan deydi. Yana qaytarib aytamiz, o'zini noqis aqli bilan shu xulosaga keldi. O'zi nima deyishlik kerak edi? Riboga berish mumkinmi? Shariat nima deydi bu masalada deganida to'g'ri bo'lar edi. Alloh taolo aytib qo'yibdi, riboni foydasini Alloh taolo yo'q qiladi. Bu hukm. Nima deydi? Biz deydi, hozir kredit olganlarga yaxshi sharoit qilib berdik. 14%ni 10%ga tushirib qo'ydi desa, xursand, hali %ga pul olganlar 4% tushib berdi. Voy, musulmon odamgacha 0.1%, 0.001% desa ham olmaydi. Chunki uni ati nima?
o'ylanib ham o'tirmaydi, chunki u fikrini ishlatishi mumkin emas. Mo'minga Allohning hukmi turganda tamom, taslim bo'lishdan boshqa ishi yo'q. Riboga pul berib boyayotganlar ehtimol hozir boyayotgan bo'lib ko'rinayotgandir. Allohning hukmi turibdi, xor bo'lishi aniq, bu dunyoda ham, oxiratda ham. Faqat masala nimada? Vaqtda. Ettiganmi, lekin xor bo'lishida shubha yo'q. Yana qaytarib aytamiz, inson o'zini ojiz aqli bilan, noqis aqli bilan Allohning hukmi turganda o'zi mulozo qilsa, yutqizadigan faqat o'zi bo'ladi xolos. Undan tashqari odam bolasini o'zini aqliga suyanib chiqargan hukmlari faqat shu dunyosini muolaja qilish uchun chiqarilgan hukm bo'ladi. Oxirat haqida o'ylamaydi inson. Mana o'zini aqliga suyanib turib chiqarilgan hukmlarda qoidalardan bittasi inson hur, o'zi xohlaganda yashash kerak. Ha, hur inson oila qilish qilmaslik ixtiyorida. Xolasa bir necha bir jinsiy partnyorlari bo'lishi mumkin. Ha, xo'p, nima bo'ldi shu xulosaning orqasidagi natija? Zino ko'paydi. Valada zinolar ko'paydi. Jinsiy kasalliklar ko'paydi. Erkak erkakka uylandi, ayol ayolga uylandi. Insoniyatda tomiriga bolt urildi. Oila degan narsani yo'q qildi bular. Farzand ko'rishni xolamay qo'ydi bular. Karyerasiga almashtirib yubordi oilani ayol kishi. Kim tug'adi endi ayollar karyerada yursa? Yana qaytarib aytaman, o'zlari o'ylab topgan qonunlar bilan jamiyatini tartibga keltirishib oluvdi. Allohning oila degan, farzand degan, er degan, xotin degan yer yuziga qo'ygan sunnatini inkor qilishdi, qirilib ketishligi vaqt masalasi qoldi xolos. Odam bolasi faqatgina shu dunyosini obod qilish haqida fikr qiladi. Yechimlari ham shunga yarasha bo'ladi. Ammo shariat insonni ikki dunyoda saodatli bo'lishlikka yetaklaydi. Tasavvur qiling, mana shu yechimlardan bittasini bir mamlakatni tasavvur qilinglar, aholisi haddan tashqari ko'payib ketdi. Tabiiy resurslar yetmayapti. Shuning uchun o'sha mamlakatda hukumati qaror qildi. Bitta oilaga bitta farzand. Natija qanaqa bo'ladi? Bitta farzand bo'lishlik kerak, ikkita mumkin emas. Shunda homila bo'lib turgan paytida bu bola qari edi. Agar qiz bo'lsa, olib tashlaydi. Nima uchun? Abort qiladi. Nima uchun? Shu oilani otasi, erkak kishi o'zini naslini davom etishini xolab, o'sha bir dona farzandini o'g'il bo'lishini xolaydi. Endi hamma shuna qilsa, naq o'g'il bola tug'ilaversa, ayollarda nima bo'ladi bir holati? Tushunyapsizmi? Inson bolasi dunyosini isloq qilaman deb bitta qarorni qabul qiladi. Ozgindan keyin uni xatosi chiqadi, uni tuzatadi, uni ham hatto tuzatadi, cheki yo'q. Ammo Alloh taoloning hukmi, shariatning hukmi har qanday zamonga, har qanday makonga mos tushaveradi. Chunki u Robbil alamin tomonidan yuborilgan. Insonning hamma ehtiyojlarini, hamma g'arizalarini chiroyli suratda qanoatlantiradi. Mo'min kishi Alloh va Rasuli hukmi turganda o'zini fikrini bildirmaydi. Allohning manhajiga teskari bo'lgan qarorlarning oqibati achinarli bo'ladi. Mana bir necha yillar avval Avstraliyada 20 millionta qo'ydi otib o'ldirib yerga ko'mib tashlashdi. Nima deb o'ylaysizlar? Nima uchun bunday qilishdi? Virus masada soppa-so qo'ylar edi. Iqtisodchilarda tilida chiroyli so'z bor. Spros i predlajeniya deydi. Talab va taklif. Nimaga o'ldirishdi buncha qo'ydi? Chunki agar shu 20 millionta qo'y bozorga kiritilsa, go'shtni, qo'yni narxi tushib ketar edi. Shuning uchun narx-navoni ushlab turishlik uchun 20 millionta qo'yni yo'q qilib yo'n tashlashdi. Chunki bu qonunlar insonlarning aqliga tayanib turib chiqarilgan qonunlar edi. Ma'qulmi? Uchinchi habitamiz o'zimizni oilamizda 3ta 4ta 5ta bolamiz bilan qilayotgan muomalamizda Allohning hukmi emas. O'zimizni tajribamizdan kelib chiqib turib hukm qilib, ularga o'zimizni tushunchamizdan tarbiya beradigan bo'lsak, buni ham oqibati achinarli bo'ladi. 6ga 7ga kirgan bolani jo'natib yuboryapti. 10ga kirib kirmagan bolani Yevropaga jo'natib yuboryapti. Nima deyapti? 3 xil til o'qitar ekan. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Bolani yo'qotib qo'yishini bilmaysanmi sen?
u bola 15-14 yoshigacha onani mehriga, otani bir rioyasiga muhtoj. O'zini kimligini ko'rsin, millatini, dinini, urf-odatini tushunsin, keyin jo'nat bolangni, birodar, yo'qotib qo'yasan bolangni. Keyin kelmay qo'yapti ular bu yoqqa. Ana nima qilaman deydi u yoqda deydi. Ana shu qarorlarda yana bittasiga misol. Bir odam boshqa mamlakatga tirishchilik qilgani ko'chib bordi. O'zi bordi. Xotin bola chaqasi o'zini yurtida. Endi ko'chib borgan joydagi qonunlardan bittasi, agar shu odamni shu yurtda kelib topayotgan puli oliy darajada bo'lmasa, katta pul topmasa, oilasini olib kelishiga ruxsat yo'q ekan. Endi bu odam kelib 1 yil ishlaydi, 2 yil ishlaydi, to oliy deb oliy darajaga olib chiqqunicha 2 yil, 3 yil, 5 yil ehtimol xotinsiz yuradi. Xotin ham o'zini yurtida ersiz yuradi. Ha, xotinidan uzoq yurgandan keyin nima bo'ladi? Eri yo'q yurib xotin uyda. Bu yerda nima bo'ladi? Qarang, eri xotinni birga qamaslik, ajratib qo'yishlik sunniy ravishda. Bu Alloh taoloning sunnatiga xilof bo'lgan ish. Billa bo'lishlik kerak edi. Ana shu qonunda qiluvdi, yana nasl-nasab aralashishi, zino shunga o'xshagan narsa ko'payib ketaveradi. Xulosa, Alloh azza va jallaning ochiq hukmi turganida unga boshqa narsani badil qilib keltirish, uni o'rniga inson o'zini fikrini, ra'yini aytishi Alloh va Rasulining oldida qadam qo'yishlik bo'ladi. Musulmon odam hozir aytganimizdek unaqa bir mulohaza qilib, tekshirib, shu to'g'ri kelamikan, to'g'ri kelmasmikan deb o'tirmaydi. Allohning hukmimi? Qila olmasa ham nima deydi? Shu to'g'ri deydi. Shuni qila olmayapmiz, lekin shu to'g'ri. Alloh taoloning kitobiga asoslangan nizom bashariyat uchun eng munosib nizom. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalari odobning eng oliy maqomida edilar. Badr kunida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'shin uchun joy tanladilar. Shunda Habob ibn Munzir roziyallohu anhu kelib so'radi. Nima deb so'radi qani? Yo Rasululloh. Mana shu yerga to'xtashni Alloh sizga vahiy qildimi? Agar shunday bo'lsa, hech qanday gap-so'zga bo'ysunamiz. Yo bu sizni fikringiz va jang uchun qilgan hilezmi deb so'radi. Payg'ambarimiz aytdilar, bal huwa ro'yu wal makida. Bu fikr va hila. Bu joyga to'xtashlik, Rasulullohning shu ishi vahiy emasligini bilganidan keyin Habbob ibn Munzir roziyallohu anhu aytdiki, unda bu joy yaxshi joy emas dedi. Ya bo'lmapti Rasululloh ichchami bu joy emas bu nima deganingiz bu demayapti, odobni ko'ring. Payg'ambardan oxlab o'tib ketishni xolamayapti. Diqqat qilinglar, juda ham bir muhim narsa. Kishi o'zining hayotidagi mushkulalardan, alamlardan qutulishni yagona yo'li Allohning yechimi deb qabul qilishi. Hayotidagi mehnat mashaqqatlardan qutulishlikning yagona yo'li Allohning yechimi desa inson va shunday qila olsa qutuladi hayotdagi mashaqqatlardan. Agar unday demasa, o'zini kallasi bilan yechim chiqaraman desa bu odamning mushkulasi tugamaydi. G'arblik mutafakkirlardan bittasi o'zini Al-Insan zalikal majhul degan kitobida shunday bir fikrni keltiradi. Ya'ni jamiyatda ajrashishlar ko'p, oilalarda buzilish ko'p, bolalar yetim bo'lib ketayotganligi ko'p. Shu muammoni ko'rib, uzoq o'ylanib, izlanib, bir tadqiqot olib borgandan keyin xulosasini qarang. Erkak kishi o'zining ayolidan boshqa ayollarga qaramasligi ko'p mushkulalarning yechimi degan xulosaga keldi. G'ozzul basar. Erkak ko'zini tiysa, juda ko'p muammolarimiz hal bo'lar ekan deyapti. Islom erkakdan nimani talab qiladi? Aynan shu narsani talab qiladi. Ayoldan ham shu narsani talab qiladi. Erkak ham ayol ham nima qilsin? Ko'zini tiysa, bularni yurtida to'lib toshib ketgan muammolar bizda bo'lmaydi. Ma'qulmi? Mana g'arbda turli bahonalar bilan vechirinkalar o'tkazadi. Tug'ilgan kun, 50 yil, 60 yil qandaydir bir prezentatsiya. Xulos erkak ayol yig'ilib vechirinkaga yig'iladi. Ya'ni o'zini ham ko'rsatib keladi, boshqalarni ham nima qiladi? Ana shu vechirinkaga borgan erkaklar o'zini ayolidan boshqa ayollarga qarab ko'zlarini qondirmoqchi bo'ladi. Ixtilot, erkak ayol aralashadi, bir-biri bilan gaplashadi, vechirinka tugagandan keyin nima bo'ladi? Agar rashq degan sifat qolgan bo'lsa u erkakda, xotini birov bilan gaplashib turganiga borib urushadi. Sen nimaga mavo bilan gaplashding deydi. Agar rashq degan sifat qolsa. Keyin oila buzilib ketmasa ham bir-biriga nima qiladi? Sovuq muomalada turadi.
Sababini mi desiz bu müşkülünü? Erkekem ayolam közünü tiysin degen Allah Ta'ala'nın hükümeden manhajlanma olup gitken bunlar? Çıkıp gitken. Çıkıp gitken. Ya eyyuhallezine amanu la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Ey müminler, sizler Allah ve onun peygamberi oldu da yani ikisini iznisiz biron söz yok ki işe kadem basmayılar. Kimdir ayetişi mümkün? Ne miydi? Umumun aklımızı işletmeyemiz mi? Ha işletemiz. Kur'an'ını, hükümlerini doğru mu, notoğru mu deyip işletmeyemiz aklımızı. Kur'an'da bir kemçiliği bom ikin deyip durup izlenip aklımızı işletmeyemiz. Belki ayetlerinin mucizesini örgeniş için, son sanaksız faydalarını bilişlik için, hayatta tatbik kılışımız için aklımızı işletemiz Kur'an'ı okuyurken de. Ama hükümlerin üstünde aklımızı işletmeyemiz. Allah buyurdu mu? Buyurdu. Boldu kılamız. Allah kaytardı mı? Tohtayımız. Akıl, mumun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin sözleri turganda özünü, aklını işletmeydi, fikrini aldıya sürmeydi. Tasavvur kılın bir meclis, hadis ilmede peşkadan bugün, zamanasının peşkadan muhadislerden bugün bir adam oturuptu ilim meclisi. Ve kogenler, meclistekiler, endi bu ilimge endi kirip geleyken talabi ilimler. Bu kişinin kadrını bilgenliği için, bu kişideki ilimini, nimeligini düşüngenliği için, bu mecliste otururken talib ilimler indi mi oturadı sırrı basıp, haybatı basıp. Şimdi kimdir yapırsa, hadis ilmi hakkı da bu alım dururken de yapırken olsa, demek bu adam bu alımın kadrı yetmepti. Kadrı kıymetini bilmepti. Eğer bilgen de yapırmazsa da. Yani kaytaramız, Allah'ı peygamberde hüküm dururken de fikri izahat yapsa mı? Demek Allah'ı ve peygamberde kimliğini tanımamsız. Kardeşim, özünüzden göre ilimleri o boyan bir adamı aldı da şimdiye turuşuz gereksiz. Sizden göre ilimleri o boyan adamı aldı da şimdiye bir turuşuz gerek. Cim, adab bilen. Şimdi Allah'ı ve peygamberini aldı da turuş gerek. Eğer biz peygamberinin sözüden, Allah Ta'ala'nın sözüden fikrimizi üstün koysak, kim bulamız? Ya eyyuhallezine amanu, la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasuli. Ey müminler, sizler Allah ve onun peygamberi aldı da, yani ikisinin iznisiz, biron söz ya ki işke, kadem basmaylar. Akulu kavli hada, ve astagfirullah li ve lekum, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.